Voy dadasi, nima qilyapsiz? Qo'limni qurityapman, qancha yugursam qurirkan. Voy, aytsangiz sochiq berardim-u. Ha, sochig'imiz bormi? Umuman ko'rmaganman-da. Voy adasi, tiqilib qoldingizmi? Nimaga tiqilib qoldingiz? Bilmadim, choy yo'qligiga bo'lsa kerakda. Buni boshga kiygan olib keldingmi? Bering, quyib beraman. Dadasi, Ov, o'g'lingiz qayerda? cho'ntagimda. Qanaqasiga? Mana. Bu yoqda yo'q ekan. Narigi shimni cho'ntagini ko'rgin. Ha, jinsi shimizdami? Tayyor jinni bu. Yo, trikomni cho'ntagida. Bo'ldi, bo'ldi, uni ham ko'raman. Xotin, mana bu kinoda san ham o'ynagan ekansan, a? Nimaga? Bilmadim, televizorda faqat seni ko'rsatyapti-da. Xo'sh desangiz bo'ladi-yu. Sal chaproq o'tirgin ozgina. Hop. O, ana. Mana shunda o'tirsang, Bakoyi umuman ko'ra olmas ekanman. Gap yo'q lekin. Bundan ortiq to'sish mumkin emas, ey qoyil. Mana. Uf, har kuni uyda ovqat qilib charchab ketdim. Biz ham boshqalarga o'xshab ko'chada ovqatlanaylik. Ko'chada? Hop. Qalay ko'chada ovqatlanish? Mazami? Qo'shni, kelinglar ovqatga. Xohlasang har kuni shu yerda ovqatlanamiz. Qora choy icholmadim, asal choy icholmadim. Dadasi, Ha? ro'molimni qanaqa o'rasam bo'ladi? Ha? Olib kel, o'rab ko'rsatib beraman. Siz ro'mol o'rashni bilasizmi? She, eshitmaganmisan? Kollej paytlari 3 yil ro'mol o'rab yurganman. Yo'q, ey rostdan, mangchi? Tayyor jinni bu. Hozir bo'yantiradi ham. Voy dadasi, qarang, qo'shnimiz uyi chiroyliligini. Nima qilaylik? Kirib birga yashaylikmi? Yo'q, ey, g'alati, sig'maymiz. Dadasi, ovqatim qalay chiqibdi? Tuzni ichiga ovqat ham qo'shibsan, a? Shirin chiqibdi demoqchimisiz? Tezroq bo'l, kech qolamiz. Bolalar ham kutib qoldi. Dadasi, qayerga ketyapsiz? O'rtoqlarim bilan choyxonaga. Borsang yur. Ha, kelib chiqing unda. O, Farosatxon, u yoqda o'rtoqlarim bo'ladi deyapman. Ha, unda yaxshiroq ko'ylagimni kiyib chiq-ya. I, dadasi? Tomog'ingiz og'riyaptimi? Nima qilyapsiz? Deyadigan ishim ham qolmabdi-yu. Guli, Ha, dadasi? Yig'ilib qolgan kirlarimni olib chiq, qo'shniga iltimos qilaman, yuvib beradi. Yo'q, bo'lmasa o'zimni ham kirlarimni olib chiqay, ko'payib ketuvdi. Tupoy. Yana ham qattiqroq yopmading-da. Bo'ldi, bo'ldi dadasi. Yaxshimi? To'xta. Birato'la uzib ola qol, qiynalmaysan. Ay! Voy! Ey, dadasi, nima qilyapsiz? Yelkam qichyapti. Hashlab qo'yadigan odam yo'q-u, o'shanga o'zim harakat qilyapman. Uf. Keling. Dadasi, ishdan keldingizmi? Yo'q, hali kelganim yo'q. Menimcha erta yo indin kelsam kerak. Kiyimlaringizni almashtirsangiz birga ovqatlanamiz, a? Yo'q, men qo'shninikka chiqib ovqatlanib kelaman-ku. Men oyimni chaqirib kelay. Nimaga? Ovqat yegani qoshiq olib kelib beradilar-da. Hozir olib kelaman. Xotin, mana shu xonamizga yana bitta eshik qilsak bo'lar ekan, a? Nimaga? Ikkita eshigidan ko'proq sovuq kiradi-da, mazza. Voy voy ey, mana. Voy dadasi, anu mashina zo'r ekan, narxi qancha ekan? Hozir yugurib borib so'rab kelaman. Voy to'xtang.